Rossiyada terakt uyushtirmoqchi bo'lgan ikki jangari o'ldirildi. Ular o'zbekistonlikmi? Rossiyaning Volgograd shahrida Suriyadan ko'rsatma olib, davlat idoralarida terakt uyushtirmoqchi bo'lgan ikki jangari maxsus guruh bilan otishma vaqtida o'ldirilgan. Ularning o'zbekistonlik ekani aytilmoqda. Volgogradda maxsus kuchlarning terrorchilar bilan otishmasidan keyin jinoiy ish ochilgan. Terrorchilar o'zbekistonning mahalliy aholisi bo'lib chiqqan. Volgograddagi teraktlarni tayyorlash Suriyadan buyurilganligi, jangarilar hokimiyat binolari, harbiy yotoqxonalar va ishlab chiqarish binolarini portlatishni rejalashtirgani ma'lum bo'ldi. Maxfiy xizmatning ma'lumotlariga ko'ra, teraktlar xalqaro terrorchilik tashkiloti Katiba Tavhid va Jihod a'zolari tomonidan tayyorlangan. Razvedka agentligining ma'lumotlariga ko'ra, teraktlar xalqaro terroristik tashkilot Katiba Tavhid va Jihod a'zolari tomonidan tayyorlangan. Huquqni muhofaza qilish organlari xodimlarining hayotiga tajovuz qilish faktlari bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan, deyiladi xabarda. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, 23 va 27 yoshli O'zbekistonning ikki fuqarosi maxsus kuchlarga qurolli qarshilik ko'rsatgan, ularga taslim bo'lish talabidan so'ng o'q uzilgan va o'ldirilgan. Olingan qurollar bilan bir qatorda ularda tayyor bomba va tarkibiy qismlar, shu jumladan zarar yetkazuvchi elementlar, shuningdek kelajakdagi hujumlarni amalga oshirish uchun Volgograd xaritasi ham bo'lgan. Rossiya Federal xavfsizlik xizmati Markaziy Osiyo mintaqasi davlatlaridan birining tub aholisi bo'lgan. Volgograd shahrida sabotaj va terroristik harakatlarni rejalashtirgan, Rossiyada taqiqlangan Katiba Tavhid va Jihod xalqaro terrorchilik tashkiloti a'zolarining faoliyatini bostirdi, deyiladi xabarda. Tezkor kadrlarda maxsus kuchlar, jangchilar o'rmon kamaradan o'q-dorilar va portlovchi moddalarni topgani ko'rinadi. Jangarilar Molotov kokteyllarini ishlatishga tayyorlagan. Shuningdek, ularning yonidan oltin gurt solingan xaltalar, portlovchi vositalar, granata va patronlar topilgan. Maxsus guruh hibsga olish paytida to'da rahbari va uning sherigi tomonidan qurolli qarshilikka duch kelgan. O'ldirilgan jangarilar O'zbekistonning mahalliy aholisi ekani ma'lum bo'lgan. Rossiya Tergov qo'mitasining mintaqa bo'yicha veb-saytida qo'shimcha qilinishicha, Volgogradda maxsus kuchlar terrorchilar bilan otishmadan so'ng jinoiy ish ochilgan. Ko'rsatilishicha, bir vaqtning o'zida Moskva, Sankt-Peterburg, Ufa, Maykop va Volgograd shaharlarida tashkilotning boshqa a'zolari hibsga olingan. O'zbekistonda gaz yengil tijorat avtomobillari ishlab chiqariladi. Gaz avtozavodi O'zbekistonda yengil tijorat avtomobillarini ishlab chiqaradi. Bu bo'yicha qo'shma korxona tashkil etish to'g'risida kelishuvga erishilgan. Joriy yilning 14-oktyabr kuni Rossiya va O'zbekiston o'rtasida iqtisodiy hamkorlik bo'yicha hukumatlararo komissiyaning 21-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Tadbirni Rossiya Federatsiyasining iqtisodiy rivojlanish vaziri Maksim Reshetnikov va O'zbekiston bosh vazirining o'rinbosari, investitsiyalar va tashqi savdo vaziri Sardor Umurzoqov olib bordi. Yig'ilish davomida O'zbekiston va Rossiya bir qator shartnomalarni imzoladi. Xususan, Gruppa Gaz tomonidan O'zbekistonda yengil tijorat avtomobillarini ishlab chiqarish bo'yicha qo'shma korxona tashkil etish to'g'risida kelishuvga erishildi. Ularning qaysi modellar bo'lishi hozircha noma'lum, ammo zavod quyidagi 7 oiladan iborat avtomobillar guruhini ishlab chiqaradi. Gazel Next, Gazel City, Gazon Next, Sadko Next, Gaz 4 YD, Gazel Business, Sabol Business. Andijonda Damas soatiga 213 km tezlikda harakatlandi deb yozilgan jarimaga izoh berildi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi Andijon viloyatida soatiga 213 km tezlikda harakatlangan deya jarima rasmiylashtirilgan Damas ishi bo'yicha ma'lumotlarni e'lon qildi. Ma'lum bo'lishicha, Damas egasiga yuqori tezlik 100 km soat chegaralangan joyda 213 km soat tezlik bilan harakatlanganligi ko'rsatilgan ma'muriy bayonnoma yuborilgan. Avtomatlashtirilgan tizim o'z nomi bilan qoidabuzarliklarni avtomatik tarzda qayd etishga dasturlashgan bo'lib, texnik xatolikka yo'l qo'yilgani ma'lum bo'ldi. Surishtiruv davomida Damas egasi fuqaroga nisbatan belgilangan jarima solish to'g'risidagi qaror O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 271-modda 1-qismiga asosan bekor qilinganligini ma'lum qilamiz, deyiladi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi axborotida. Jeenbekov xalqdan kechirim so'radi. Qirg'iziston prezidentligidan ketishini e'lon qilgan Sooronbay Jeenbekov prezident sifatida so'nggi nutqida xalqdan uzr so'radi. Mamlakatimizda 6-oktyabrdan yangi davr boshlandi. Bu haqiqat. Tarix va vaqt ularning bahosini beradi. Bu kunlar har qanday qirg'iz uchun eng qiyin davr hisoblanadi.
Mamlakatni to'g'ri yo'lga qaytarish uchun bor kuchimni sarfladim. Bunaqa siyosiy jihatdan og'ir paytlarda qarorlarni faqat bir marta qabul qilish mumkin. Yana bir ta'kidlayman, barchamiz uchun mamlakat manfaatlarimiz ustun narsa yo'q. Ko'pchilik bunday qiyin vaqtda davlat rahbari lavozimidan ketishi kerak emas dedi. Ammo men jamiyat birligi va yaxlitligi uchun iste'fo berishga qaror qildim dedi Jeenbekov. U shuningdek hokimiyat tepasiga kelganlardan boshlangan yirik loyihalarni to'xtatib qo'ymaslikni so'radi. Albatta faoliyatimda kamchiliklar ko'p bo'ldi. Buning uchun xalqimdan uzr so'rayman, deya nutqini yakunlagan sobiq prezident. Qirg'izistonda yangi prezident qachon saylanishi ma'lum bo'ldi. Qirg'iziston Markaziy saylov komissiyasi yangi prezident va parlament saylovlarining dastlabki sanalarini e'lon qildi. Mamlakat rahbari saylovi taxminiy ravishda 2021 yil 17 yanvarga belgilangan. Mamlakatda takroriy parlament saylovlari shu yilning 20 dekabrida o'tkaziladi. Ma'lumot uchun 15 oktyabr kuni Qirg'iziston bosh vaziri Sadir Japarov iste'foga chiqqan prezident Sooronbay Jeenbekov vakolatlari o'tkazilishini e'lon qildi. Davlat rahbari yangi hukumatni tasdiqlash jamiyatdagi keskinlikni yumshata olmaganini va namoyishchilar uning ketishini talab qilayotganini tushuntirib, shunday qaror qabul qildi. Ukraina Rossiyaga tahdid qildi. Rossiyaga tobutlarni jo'natamiz. Ukraina Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashi kotibining o'rinbosari Sergey Krivonos Rossiyaga tahdid qilgan. Ukraina matbuoti xabariga ko'ra, Rossiya tomoni to'liq miqyosdagi tajovuzga o'tgan taqdirda juda katta qurbon berishiga to'g'ri keladi. Rossiya qurolli kuchlari juda katta yo'qotishga duch keladi. Bu Rossiyaga jo'natiladigan tobutlar oqimida o'z aksini topadi, deydi Krivonos. Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashi kotibi o'rinbosarining ta'kidlashicha, Ukraina qurolli kuchlarida jangovar harakatlarni amalga oshirishda ajoyib tajribaga ega harbiy xizmatchilar xizmat qiladi. Shavkat Mirziyoyev nogironligi bor shaxslarga oid qonunni imzoladi. Nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari to'g'risidagi qonun prezident tomonidan imzolandi. Qonun bilan nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlarini ta'minlashning asosiy prinsiplari belgilab berildi. Qonunga asosan tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyalari faoliyati yanada takomillashtirildi. Unga ko'ra tekshiruvdan o'tkazish tibbiy hujjatlar qabul qilingan kundan e'tiboran 10 kun ichida bepul amalga oshiriladi. Nogironligi bo'lgan shaxslarni ijtimoiy himoya qilish va ularning huquqlari kafolatlashga oid qator masalalar qonun darajasida belgilandi. Jumladan, tashkilotlar nogironligi bo'lgan shaxslarning sport inshootlari, dam olish, shuningdek, turistik obyektlardan bepul foydalanishini ta'minlash uchun shart-sharoitlar yaratadi. Davlat nogironligi bo'lgan shaxslarga fuqarolarga bepul tibbiy yordam ko'rsatishning davlat kafolatlari dasturi doirasida malakali tibbiy yordam ko'rsatilishi bo'yicha choralar ko'radi. Davlat nogironligi bo'lgan bolalarning bepul umumiy o'rta, maktabdan tashqari o'rta maxsus va professional ta'lim olishini kafolatlaydi. Nogironligi bo'lgan shaxslar uchun oliy ta'lim muassasalarida davlat granti asosida abituriyentlarni qabul qilish umumiy sonining 2% miqdorida qo'shimcha qabul kvotasi ajratiladi. Nogironligi bo'lgan shaxslar sanatoriy kurortda bepul sog'lomlashtirish, shuningdek dori vositalari, nogironligi bo'lgan shaxslarni parvarish qilish uchun mo'ljallangan tibbiy buyumlar va nogironligi bo'lgan bolalar uchun maxsus shifobaxsh oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlanish huquqiga ega. Nogironligi bo'lgan shaxslar imtiyozli shartlar asosida ijtimoiy uy-joy olish huquqiga ega. Mehmonxonalarda kamida bitta xona o'rindiqli aravachadan foydalanadigan nogironligi bo'lgan shaxslar uchun qulay tarzda jihozlanishi, shuningdek eshitish va ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslar uchun displeylar hamda ovozli qurilmalar o'rnatilishi ta'minlanishi shart. Mahalliy davlat hokimiyati organlari nogironligi bo'lgan shaxslarga mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan qo'shimcha ijtimoiy kafolatlar belgilash huquqiga ega. Qonun rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran 3 oy o'tgach kuchga kiradi.